Tahlil natijalarini yo'lakay oxirisidagi infeksionniy vrachga olib boring. Xo'p. Immunitet ancha tiklanibdi. Dorilarni ham kamaytirib yozib berdi. Bu kim, doktor? Keling, keling, kelavering. Faqat hammasini o'z vaqtida iching, xo'pmi? Xo'p, rahmat. Yo'q. Sizga uchrashimni aytishdi. Sizda OITS kasalligi kuzatilyapti. Nima degani? OITS bu odam immunitet tanqisligi sindromi. Boshlanishi bosh og'rig'i, isitma, holsizlik, limfa tugunlari shishishiga olib keladi. Keyinchalik immunitet zaiflashgani sari oddiy kasalliklar ham og'ir kechadi. Qanday yuqadi? Xo'p, onadan bolaga yuqadi. Emizayotganda, homiladorlik vaqtida, tug'ayotganda, himoya vositalarisiz jinsiy aloqa qilganda, qon orqali ham yuqishi mumkin, ya'ni zararli ignalar orqali, havodan, qo'l berib so'rashganda, quchoqlashganda, idish tovoq orqali yuqmaydi bu kasallik. Hozir chiqib ketgan bola shunaqa kasalmidi? Ha, 5 yildan beri. Mana shu boladan ozgina qon oqishi kerak. Nimaga? Men bilan gaplashmang. Mana pul. Bo'ldi, his qilamiz. Gaplashsanmi yo'qmi? Yo'q. Ey, tvar. Nimaga gaplashmayapsan? Men uni o'ylab gaplashmayapman.